Assalomu alaykum. Hurmatli yurtdoshlar, bugungi brifingda Surxondaryo viloyati iqtisodiy sudlov hay'ati hamda tumanlar iqtisodiy sudlari tomonidan 2023 yil 1 yarim yilligiga amalga oshirilgan faoliyat yuzasidan ma'lumot taqdim qilinadi. Joriy yilning 1 yarim yilligida jami 8910 ta iqtisodiy ishlar ko'rilgan bo'lib, shundan 14 tasi sud buyrug'i berish tartibida ko'rilgan ishlarni tashkil qiladi. Ushbu davrga jami ko'rilgan ishlardan 7900 tasi qanoatlantirilgan, ammo da'vogar foydasiga javobgarlardan 450 milliard 616 million 67 ming so'm undirish to'g'risidagi hal qiluv qarorlari qabul qilingan. 283 ta ish bo'yicha da'vo rad qilingan va 637 ta ish bo'yicha da'vo ko'rmasdan qoldirilgan. Ushbu ko'rilgan ishlardan 283 tasi bo'yicha rad qilinib, 600 ish ko'rmasdan qoldirilgan va 90 ta ish bo'yicha ish o'tish tugatilgan. O'tgan davr mobaynida tumanlararo iqtisodiy sudlari tomonidan ish faoliyati tahlil qilinganda Termiz tumanlararo iqtisodiy sudida 2383 ta jami 26.7%, Sherobod tumanlararo iqtisodiy sudida 1977 ta, ya'ni 22.2%, Denov tumanlararo iqtisodiy sudida 1369 ta, 15.4%, hamda Qumqo'rg'on tumanlararo iqtisodiy sudida 2314 ta, ya'ni 26%, Sariosiyo tumanlararo iqtisodiy sudida 841 ta, ya'ni 9.4% iqtisodiy ishlar ko'rilganligini ko'rib chiqish ko'rishimiz mumkin. Hisobot davrida ko'rib chiqilgan iqtisodiy ishlarning 3885 tasi, ya'ni 35.7% fuqarolik munosabatlari, 5432 tasi jami 61% tashkil etadi. Bu ko'rsatkich ma'muriy munosabatlar, ya'ni ma'muriy huquq munosabatlaridan kelib chiqadigan nizolar hamda 283 ta ish 3.2% tashkil qiladi. Mazkur toifadagi ish turlari korporativ munosabatlarga to'g'ri keladi. O'tgan yilning shu davr mobaynga nisbatan kredit shartnomalari yuzasidan da'volar 378 taga, ya'ni haq evaziga ko'rsatilgan 101 taga, moliyaviy jarimalar 74 taga, lizing shartnomalari esa yuzasidan da'volar esa 20 taga, ijara shartnomalariga oid da'volar 6 taga kamayganligini ko'rishimiz mumkin. Biroq bank hisob varaqlari bo'yicha operatsiyalarni to'xtatib qo'yish bilan bog'liq nizolar 4810 taga, oldi sotdi shartnomalari yuzasidan 277 ta, hamda kontraktatsiya shartnomalari yuzasidan 236 taga, kommunal xizmatlar ko'rsatish doirasidagi shartnomalar bo'yicha 221 taga, atrof muhitni muhofaza qilish yuzasidan qonun normalarini buzilishi bo'yicha ko'rilgan da'volar 241 taga, hakamlik sudining hal qiluv qarorlarini majburiy ijroga qaratish bilan bog'liq ijro varaqa berish yuzasidan bo'lgan nizolar 119 taga sezilarli darajada ko'payganini ko'rishimiz mumkin. 2023 yil 1 yarim yillik yakunlari bo'yicha 1 yildan ortiq muddat davomida hal etilmay kelayotgan ishlar bugungi kun holatiga mavjud emas. Ishlarni ko'rish jarayonida aniqlangan qonunbuzilishlar holatlari yuzasidan aybdor mansabdor shaxslarga nisbatan jami iqtisodiy sudlar tomonidan 118 ta ta'sir choralari qo'llanilgan bo'lib, qo'llanilgan ta'sir choralarining jami ko'rilgan ishning 1/3 miqdorini foizini tashkil qiladi. Xususan bitta ma'muriy javobgarlikka tortish to'g'risidagi 18 ta intizomiy jazo chorasi qo'llash haqida hamda 15 ta moddiy javobgarlikka tortish haqidagi xususiy ajrimlar hamda qonunbuzarliklarning oldini olish yuzasidan 79 ta xususiy ajrimlar chiqarilgan va tegishli tashkilotlarga chora ko'rish uchun yo'naltirilgan. Joriy yilning o'tgan davr mobaynida xususiy tadbirkorlik kichik subyektlari hamda fermer xo'jaliklarining huquqlari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish yuzasidan 1442 ta ish ko'rilgan bo'lib, ularning 999 tasi da'vo qanoatlantirilgan va da'vogarning foydasiga 214 milliard 947 milliondan oshiq so'm miqdorida undirish haqida qarorlar qabul qilingan. 69 tasi bo'yicha da'volar rad qilingan. 349 ta da'vo ko'rmasdan qoldirilgan va 31 ta ish bo'yicha ish o'tish tugatilgan. Shu bilan birga 2023 yilning 6 oy davomida Surxondaryo viloyati iqtisodiy sudlari tomonidan tumanlararo iqtisodiy sudlari tomonidan ko'rilgan ishlar bo'yicha joylarda majburiy ijro byurolari jami bo'lib 2966 ta, ya'ni 12 milliard so'mlik ijro hujjatlarini chiqarilgan bo'lib, shundan 1170
uçtası yani 3 milyar 700 milyon sömlik 39.6% tashkil qiluvchi icra hujjatlarining icrosi ta'minlangan. 1432'de yani 79 milyar sömlik icrosi ta'minlanmagan qolgan hujjatlar bugungi kunda icra organlarida mavjud bo'lib, icroni ta'minlash choralari ko'rilmoqda. Ushbu davrda targ'ibot ishlari keladigan bo'lsak, iqtisodiy sudlar tomonidan 2023 yil birinchi yarim yilligi davomida aholi o'rtasida o'tkazilgan ma'ruz suhbatlar, televideniyaga chiqishlar 19ta, radio chiqishlari 16ta, shu jumladan gazeta va jurnallarda 23ta hamda veb-saytlarda 35ta chiqishlarni tashkil qilgan. 6 oylik davomida iqtisodiy sudlar tomonidan ko'rilgan ishlar bo'yicha tahlillar qisqacha shu ma'lumotni tashkil qiladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.